Bismillah. Распаковка. Обязательно karantinga. Ikki soat, 3 soat suv hech bola bermaslik kerak ekan. Soldatlar ham kelyapti ekan, soldatlar. Nima bo'lyapti meni kontrolga soldatlar kelyapti. Bo'yni qiyshiq ham bo'lsa zo'rg'a yuribdi. Yana bular oy oy bulla, oy bulla, oy bulla. Ana bo'lmasa. Mana shunaqa qilib bo'yni sinyapti. O'ldilarda. Va. Ha, bu zo'rg'a yurganda mana ko'tiga tiqdi. Mana. Onaxon kontrolda. Mana. Ey, mazasini qochirdi bu. Bo'pti, davom etamiz. Tamom. Juda ajoyib bo'lar ekan lekin, juda ajoyib. Mashalloh. Lekin berilayotgan dorilar xudo xohlasa mana yo'q ekan, mana bu. O'tgan bo'lyapti. Berayotgan dorilarimiz xudoga shukr kamarali bo'lyapti. Foyda bor.